Uyimdan akajonlar, iltimos sizlardan, akajonlar. Bir marta viu viu dedi, to'xtadi. Ikkinchi marta viu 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 dedida, paq dedida, var. Suv obi hayot. Karantin qonun qoidalariga rioya qilib, sizlarga karantin haromdan bo'lgali o'shancha qilganimni ko'tinglar. Mani har bitta mush otishim pul mana. Yuzida oldi. Fazila, managacha kel, hey, managacha kel, o'lib qolsang ham. Mahfuratxon, tanishsak bo'ladimi? Nimaga kulyapsiz? Sizga bitta savol. Sizga qanaqa qizlar yoqadi? Вкус ingizdagi qizlar qanaqa? Ye. Zo'r savol bo'ldi-ku. Endi men вкус imdagi qizni aytadigan bo'lsam, semiz bo'lsa-da.